Assalomu alaykum, respublikamiz hududlaridagi xotin-qizlar faollari. Bugungi siz bilan bo'ladigan mashg'ulotimizni asosiy mavzusi bu respublikamizda oilalarning farovonligini ta'minlashda, xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashda milliy qadriyatlarning o'rni masalasiga bag'ishlangan. Ushbu ma'ruza matnida, ushbu ma'ruza jarayonida siz mana shu mamlakatimizda aynan milliy qadriyatlardan foydalangan holda oilalar farovonligini ta'minlash, barqarorligini ta'minlash, xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha davlatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar va davlatimizni ustuvor bir siyosiy yo'nalishi ekanligi haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Shuning bilan bir qatorda milliy qadriyat o'zi nima? Milliy qadriyatlar, umuminsoniy qadriyatlar, qadriyatlarning turlari, qadriyatlardan foydalanish jarayonida mana shu ijtimoiy pedagogikaning shakl, metod va vositalari, qadriyatlardan foydalanish vositalari, uni tizimi, mana shu qadriyatlarni oilalarni mustahkamligini, barqarorligini ta'minlashda foydalanishda, shuningdek xotin-qizlar bilan bog'liq bo'lgan ba'zi bir muammolarni bartaraf etish va uni oldini olishdagi mexanizmlar haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar.